أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم 25 para. Qiyomatning vaqtini bilish faqat Allohga xosdir. Ya'ni qiyomatning qachon bo'lganligini Allohdan boshqa kishi bilmaydi. Meyvelarning bo'g'inlardan chiqishi, har qanday kishining omildor bo'lishi va tug'ilishi Allohning ilmining sirtida emasdir. U kunda Alloh ularga mening sheriklarim, ya'ni sizlar menga sherik keltirgan narsalar qayerda deb nido qildi. Ular "San ma'lum qilamizki, aramizda hech kishi sening sheriking bor" deb guvohlik bera olmaydi deydi. Ular ilgari, ya'ni dunyodagi chaqda cho'qingan butlari ulardan o'zlarini chetga oladi. Ular Allohning azobidan qochadigan joy yo'q ekanligini aniq biladi. İnsan o'ziga yaxshilik tilashdan zerikmaydi. Agar uningga biror yomonlik yetib qolsa, Allohning rahmatidan to'lim umidsizlanib ketadi. Agar biz uningga kulfatdan keyin rahmatimizni tetsak, u cho'qim bu o'zimning sahiy ijtihodimdan kelgan, qiyomatning bo'ldiganligiga ishonmayman. Mubada qiyomat bo'lib, men Parvardigorimga qaytarilgandimi, uning dargohida cho'qim jannatga erishiman deydi. Albatta, kofirlarga qilmishlarini xabar qilamiz va ularga qattiq azobni tetdimiz. İnsonga ne'mat ato qilsak, Parvardigorga shukr qilishdan yuz o'riydi. Allohning amriga bo'ysunishdan bosh tortib, haqoratlashib ketadi. Agar uningga yomonlik yetsa, Allohga yuzlanib, uzluksiz duo qiladi. Ey Muhammad, aytqinki, aytib beqinglarchu. Qur'on men aytgandek Alloh tarafidan nozil bo'lgan bo'lsa, sizlar o'ylamasdanla uni inkor qilsanglar, olimlar qandoq bo'ladi? Haqdan yiroq, ixtilofda bo'lgan kishidimi gumroh odam bormi? Ya'ni sizlardami gumroh odam yo'q? Ularga biz toki ularga Qur'onning haq ekanligi aniq bo'lguncha osmon zamin atrofidagi va o'zlaridagi qudratimizga dalolat qiladigan alomatlarni ko'rsatamiz. Parvardigoringning hamma narsani ko'rib turadiganligi sening rostligingning dalili bo'lishqa ularga kifoya emasmi? Bilinglarki, ular haqiqatan Parvardigorga muloqot bo'lishdan shaklandi. Bilinglarki, Alloh hamma narsani haqiqatan to'liq bilib turguchidir. Sura Shura Makkada nozil bo'lgan 53 oyat. Nihoyat shafqatli va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Ayn Sin Qaf. G'olib, hikmat bilan ish qilguvchi Alloh sana va sendan ilgirki payg'ambarlarga mushundoq vahiy qiladi. Osmonlardagi shaylar va zamindagi shaylar Allohningdir. Ya'ni Allohning mulkidir. Allohning tasarrufi ostidadir. Alloh ustundir, kattadir. Allohning kattaligidan osmonlar yuqori tarafidan yerilib ketishga tas qoladi. Farishtalar Parvardigorga tasbih aytadi. Hamd aytadi. Yer yuzidagilarga mag'firat tilaydi. Bilinglarki, Alloh haqiqatan nihoyat mag'firat qilguchidir, nihoyat mehribondir. Allohni qo'yib, butlarni ega qilib olganlarning amallarini Alloh kuzatib turguchidir. Sen ularga homi emassan. Makka aholisini va uning atrofidagilarni ogohlantirishing uchun, kishilarni qiyomat kunidan ogohlantirishing uchun sana biz mushundoq arabcha Qur'onni nozil qildik. U kunda hech shak yo'qdir. U kunda bir firqa kishilar jannatda va bir firqa kishilar jahannamda bo'ladi. Agar Alloh xolisa ularni, ya'ni butun insonlarni albatta bir ummat, ya'ni bir dinda qiladi. Lekin Alloh xolgan odamni rahmatiga daxil qiladi. Zalimlarga hech qanday ega
hech qanday madadkor bo'lmaydi. Balki ular Allohdan boshqalarni ega qilib oldi. Faqat Alloh egidir. Alloh o'liklarni tirildirdi. Alloh har narsaga qodir. Sizlar din ustida va uningdan boshqa har qanday narsa ustida ixtilof qilishmanglar. Uningga Alloh hukm chiqirdi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, ana shu Alloh mening Parvardigorimdir. Uningga tavakkul qildim. Hamma ishda Allohga murojaat qilaman. Alloh osmonlarni va zaminni yaratquchidir. Alloh sizlarga o'z jinsinglardan jubdalarni, ya'ni ayollarni yaratdi. Hayvonlarga ham o'z tipidan jubdalarni yaratdi. Bu orqali Alloh sizlarni ko'paytirdi. Hech shay Allohga o'xshash emasdir. Alloh hammani anglab turg'uchidir, hammani ko'rib turg'uchidir. Osmonlarning va zaminning g'azillarining ochqichlari Allohning ilkididir. Alloh xalqin kishining rizqini sinash yuzasidan kang qiladi. Xalqin kishining rizqini baloga mubtalo qilib sinash yuzasidan tar qiladi. Alloh haqiqatan hamma narsani bilib turg'uchidir. Alloh sizlarga dindan nuqqa tavsiya qilgan narsani sana, ya'ni Muhammad alayhisalomga biz vahiy qilgan narsani Ibrohimga, Musoga va Isoga biz tavsiya qilgan narsani bayon qildi. Sizlar dinni barpo qilinglar. Dinda tafriqchilik qilmanglar. Mushriklarga sen ularni da'vat qilgan narsa, ya'ni tavhid eg'ir keldi. Alloh tavhidga xohlagan odamni tanlaydi. Allohning toatiga qaytadigan odamni tavhidga boshlaydi. Yahudi, Nasara qatorliqlar ularga ilm kelgandan keyin, ya'ni ular Rasulullohning haq payg'ambarligini bilgandan keyin ondan o'zaro hasad qilishib, firqalarga bo'lindi. Agar Parvardigoringning ularni jazolashni qiyomatgacha taqiq qilishdan iborat so'z bo'lmas edi, ularning orasida albatta hukm chiqarilib bo'lgan bo'ladi. Ya'ni ular tez halok qilingan bo'ladi. Ulardan keyin kitobga varislik qilganlar, ya'ni Rasululloh bilan zamondosh bo'lgan ahli kitob haqida qattiq dargumondadir. Shuning uchun, ya'ni dinda ixtilof qilishganligi uchun, ey Muhammad, barliq insonlarni to'g'ri din asosida ittifoq bo'lishga chaqirgin. Buyurilganning bo'yicha to'g'ri yo'lda ching turgin. Ular, ya'ni mushriklarning nafsi xohishlariga ergashmagin va aytqin: Alloh nazil qilgan barliq kitoblarga iymon etdim. Oranglarda odil bo'lishga buyurildim. Alloh bizning Parvardigorimizdir. Sizlarning Parvardigoringlardir. Bizning amallarimiz o'zimiz uchundir. Sizlarning amallaringlarmi o'zlaringlar uchundir. Sizlar bilan bizning oramizda jadallashishga o'rin yo'q. Chunki haqiqat oshkordir. Alloh qiyomat kuni bizni hukm chiqarish uchun yig'idi. Oxir qaytadigan joy Allohning dargohidir. Kishilar Allohning dinini qabul qilgandan keyin kishilarni iymondan to'sish uchun Allohning dinida husumat qilishganlarning dalillari Allohning dargohida botildir. Ular dunyoda g'azabga uchraydi. Oxiratda qattiq azobga duchor bo'ladi. Alloh kitob, ya'ni Qur'onni haq bilan nazil qildi va adolatni nazil qildi. Sen nima bilasan? Qiyomat yaqin bo'lishi mumkin. Qiyomatga ishonmaydiganlar uning bo'lishini oldirdi. Uningga ishonadiganlar bo'lsa, qiyomatdan qo'rqidi. Qiyomatni haq deb biladi. Bilinglarki, qiyomat to'g'riliq mujodala qildiganlar albatta cho'nqur gumrohlikdadir. Alloh bandalariga ko'ngguchidir. U xohlagan odamga keng rizq beradi. Alloh kuchlidir, g'olibdir. Kimki o'zining amali bilan oxiratning savobini ko'zlasa, uning savobini ziyoda beramiz. Kimki amali bilan dunyoning manfaatini ko'zlasa, uning tilagan manfaatining ba'zini beramiz. Uningga oxiratda savobdan hech nasibi yo'q. Ularning Alloh ruxsat qilmagan narsalarni din qilib
bekitgan ma'butlari bormi? Allohning ularga berilgan azobni qiyomatgacha ta'xir qilish to'g'risidagi hukmi bo'lmasa edi, ularning orasida albatta dunyodala hukm chiqarilgan bo'ladi. O'zlariga zulm qilguvchilar, ya'ni kofirlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Kofirlarning qiyomat kuni dunyoda qilgan gunohlarining jazosidan qo'rqib turganligini ko'rsan, ular mayli qo'rqsin, qo'rqmasin, jazo ularga cho'qim nozil bo'lg'usidir. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlar jannatning bog'chalarida bo'ladi. Ular Parvardigorning huzurida xohlagan narsalardan bahramand bo'ladi. Bu katta in'omdir. Alloh iymon etgan va yaxshi amallarni qilgan bandalariga ana shu in'om bilan xush xabar berdi. Payg'ambarlikni tabliq qilganligimga sizlardan haq talab qilmayman. Faqat tuqqanchilik haqqi uchun meni do'st tutishinglarni, ya'ni Parvardigorimning da'vatini yetkazishimga chekilmasliklarini tilayman degan. Kimki biror yaxshi ish qilsa, uningga biz savobini ziyoda beramiz. Alloh haqiqatan nihoyatda mag'firat qilguvchidir. Oz yaxshilikqa ko'p savob berguchidir. Ular, ya'ni Quraysh kofirlari, u, ya'ni Muhammad Allohga yolg'onni to'qidi demdi. Agar Alloh xolisa, ya'ni ular gumon qilgandek Allohga yolg'on to'qigan bo'lsang, sening qalbingni pechatlayotgan bo'ladi. Alloh botilni yo'q qiladi. Payg'ambariga nozil qilgan so'zlari orqali haqni haq qiladi. Alloh haqiqatan dillardagi sirlarni bilib turg'uchidir. Alloh bandalaridan tavbani qabul qiladi. Yomon ishlarni afv qiladi. Qilayotgan ishinglarni bilib turadi. Iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlarning duosini Alloh ijobat qiladi. Kamoli fazlidan ularga savobni ziyoda qiladi. Kofirlar qattiq azobga duchor bo'ladi. Agar Alloh bandalarining rizqini keng qilsa, ular albatta zaminda fitna basat teraydi. Lekin Alloh xohlagan narsani o'lcham bilan tushiradi. Alloh haqiqatan bandalarining ahvolidan to'liq xabardordir. Uni ko'rib turg'uchidir. Ular yomg'irning yig'ishidan umidsizlangandan keyin Alloh yomg'ir yog'dirib beradi. Rahmatini yoyidi. Alloh hammaning egisidir. Marhiyaga loyiqdir. Osmonlarning, zaminning yaratilishi va u ikkisida jondorlarning yeyilishi Allohning qudratining dalillaridandir. Alloh agar xolisa, ularni jami qilishga qodirdir. Sizlarga, ya'ni jinnlar yoki meninglarga har qanday bir musibat yetsa, u sizlarning qilgan gunohinglar tufaylidan kelgan bo'ladi. Alloh nurg'un gunohinglarni afv qiladi. Afv qilmaydigan bo'lsa, balo va musibatdan hech qutulmas edinglar. Ey mushriklar, sizlar zaminda Allohning azobidan qochib qutulolmaysizlar. Sizlarga Allohdan boshqa hech ega va madadkor yo'q. Dengizda qatnag'uvchi tog'dek kemalar Allohning qudratining dalillaridandir. Agar Alloh xolisa, shamolni to'xtatib etadi-da, kemalar dengizning ustida to'xtab qoladi. Buningda qattiqlikda sabr qilguvchi, kengchilikda shukr qilguvchi har mo'min uchun nurg'un ibratlar bor. Yoki Alloh xolisa, ichidagi kishilarning qilgan gunohlari tufaylidan kemalarni bo'ron bilan halok qiladi. Alloh nurg'un kishilardan gunohlarini afv qiladi. Bizning oyatlarimiz ustida mujodala qildiganlar o'zlariga Allohning azobidan qochib qutuladigan joy yo'q ekanligini biladi. Dunyoning ne'matlaridan sizlarga berilgan har qanday narsa dunyo tirikchiligida foydalanadigan narsalardir. Iymon etgan, Parvardigorga tavakkul qiladigan kishilarga, gunohi kabirlaridan, qabih ishlardan saqlanguvchilarga, darg'azab bo'lganlarda kechiriladiganlarga, Parvardigorning da'vatiga ovoz qo'shalaydiganlarga, namozni ta'idil arkan bilan o'talaydiganlarga, ishlarini maslahat bilan qaror qildiganlarga, biz rizq qilib bergan narsalardan sadaqa qildiganlarga, uchirgan zulmga qarshi
quralaydiganlarga Allohning huzuridagi savob texim yaxshidir, texim baqidir. Bir yomonlikning jazosi shuningga o'xshash bir yomonlikdir. Ya'ni sana bir kishi qanchalik chiqilsa, shunchalik chiqilmay oshirvasan bo'lmaydi. Kimki intiqom elishga qodir turuqliq afu qilsa va o'zi bilan yomonlik qiluvchining orasini tuzsa, uning ajrini Alloh berdi. Alloh haqiqatan zulm qiluvchilarni do'st tutmaydi. Zulmga uchirg'ich odam intiqomni olsa, uni ayblashga bo'lmaydi. Ayblanganlar faqat kishilarga zulm qiladigan, ziminda nohaq ravishda fitna fasod teriydigan odamlardir. Ana shular qattiq azobga duchor bo'ladi. Kimki aziyatga sabr qilsa, Allohning roziligi uchun intiqom olmasa, bu albatta marg'ub ishlardandir. Alloh gumroh qilgan odamga shuningdan keyin hech egi yo'qdir. Zolimlar azobni ko'rgan chaqda ularning dunyoga qaytishiga yo'l bormidi deganligini ko'rsan. Ularning qo'rqqan, xarlangan holda dozaqqa ko'zining quyrug'i bilan qargan holda dozaqqa to'g'rindiganligini ko'rsan. Mo'minlar, shubhisizki, ziyon tortquchilar qiyomat kuni o'zlariga va oilasidagilarga ziyon solg'uvchilardir, deydi. Bilinglarki, zolimlar haqiqatan doimlik azoblandi. Ularga Allohdan boshqa yordam beradigan do'stlar bo'lmaydi. Alloh kimni gumroh qilsa, uni dunyoda haqqa, oxiratda jannatga erishtirguchi hech yo'l bo'lmaydi. Alloh tarafidan kelgan qarshi turuqli bo'lmaydigan bir kun kelishdan burun Parvardigoringlarning da'vatini qabul qilinglar. Bu kunda sizlarga qochadigan joy topilmay qoladi. Qilmishinglar nomi amalinglarga yiziqlik bo'lganligi, a'zoyinglar uning guvoh bo'lganligi uchun sizlar uni inkor qila olmaysizlar. Agar ular, ya'ni mushriklar, iymondan yuz o'rsa, biz seni ularga kuzatuvchi qilib avatganimiz yo'q. Sening vazifang faqat tabliq qilishdir. Agar insonga bizning rahmatimizni tetishsak, xush bo'lib ketadi. Ularning qilgan gunohlari tufaylidan beshiga biror hodisa kelsa, inson to'limi kufrni ne'mat qilguchidir. Osmonlarning va zaminning podshohligi Allohga xosdir. Alloh nimani xohlasa shuni yaratadi. Xohlagan odamga qiz farzand ato qiladi. Xohlagan odamga o'g'il farzand ato qiladi. Yoki ularga o'g'il qizni aralash beradi. Xohlagan odamni tug'mas qiladi. Alloh haqiqatan hammani bilguchidir. Hammaga qodirdir. Alloh har qanday odamga faqat vahiy orqali yoki parda orqasidanla yoki bir payg'ambarni avatib o'z izni bilan uningga xohlagan vahiyni qilish orqali so'z qilgan. Alloh haqiqatan maxluqlarning sifatlaridan ustundir. Hikmat bilan ish qilguchidir. Shuningdek, ya'ni boshqa payg'ambarlarga vahiy qilgandek, amrimiz bo'yicha sana Qur'onni vahiy qildik. Sen vahiydan ilgari Qur'onning va iymonning nima ekanligini uqmayding. Lekin biz Qur'onni bir nur qildikki, uning bilan biz bandalarimizdan xohlagan kishilarni hidoyat qilamiz. Shak shubhisizki, sen to'g'ri yo'lga boshlaysan. U osmonlardagi va zamindagi narsalarning hammasi o'ziga xos bo'lgan Allohning yo'lidir. Bilinglarki, hamma ish Allohga qaytadi. Sura Zuhruf Makkada nozil bo'lgan 89 oyat. Nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Ro'shan kitob bilan qasamki, sizlarni uning ma'nosini tushunsin deb biz uni haqiqatan arabcha Qur'on qildik. Haqiqatan u Lavhul Mahfuzda bizning dargohimizda muqimlashgan yuqori martabalik hikmatli kitobdir. Sizlar gumrohlikda haddidan oshgan qavm bo'lganliklaringiz uchun sizlarga vaz nasihat qilishni tark qilamdik. Ilgirki ummatlarga
nurg'un payg'ambarlarni avatdiq. Ularga qandoq bir payg'ambar kelmasin, ular uni qavming seni masxar qilgandek masxar qildi. Ular, ya'ni Makka kofirlaridan kuch-quvvatda ustun bo'lganlarni halok qildi. Ilgirkilarning qissalari Qur'onda o'tdi. Agar sen ulardan osmonlar va zaminni kim yaratdi deb so'rasang, ular albatta osmonlarni va zaminni g'olib, hammani bilguchi Alloh yaratdi deydi. Alloh sizlar uchun zaminni qarorgoh qildi. Safarda ko'zlagan yeringlarga berib olishinglar uchun sizlarga zaminda nurg'un yo'llarni yaratdi. Alloh bulutdan sizlarga ziyon yetkazmay foyda yetkazadigan o'lchamda yomg'ir yog'dirdi. Uning bilan biz giyoh unmas qaqas o'lik zaminni tarildirdik. Sizlar mushundoq, ya'ni o'lik yerdan o'simlik chiqarilgandek qabranglardan chiqarilsizlar. Allah bütün mahluqatlarning turlarini yaratdi. Sizlarga ustiga chiqishinglar uchun kema va minishinglar uchun hayvon qatorlarni yaratdi. Ondan sizlar ularning ustiga chiqqanlaringlarda Parvardigoringlarning ne'matini aslab, bizga buni bo'ysundirib bergan zot pokdir. Biz uningga minishga qodir emas edik. Biz haqiqatan Parvardigorimizning dargohiga qaytquchilarimiz degaysizlar. Ular farishtalarni Allohning qizlari deyish bilan Allohning bir qism bandalarini Allohning bir juz'i qilib oldi. Mundaq deguchi inson haqiqatan Allohga oshkora noshukrlik qilg'uchidir. Alloh mahluqotdan o'zi uchun qizlarni bola tutib, sizlarni o'g'illarga xos qildimi? Agar ularning biriga marhamatlik Allohga masal qilgan narsa, ya'ni qiz bola bilan bishorat berilsa, ya'ni xotinning qiz tuqqanligi xabar qilinsa, qayg'uga cho'kkan holda uning yuzi qorlab ketadi. Ular Allohga zibu zinnat ichida cho'ng bo'ladigan, munozirda maqsadni ochiq bayon qilolmaydigan qizlarni mansub qilarmi? Ular marhamatlik Allohning bandalari bo'lgan farishtalarga qiz deb e'tiqod qildi. Alloh farishtalarni yaratganda ular ustida bormidi. Ya'ni ular farishtalarning qiz ekanligini qayerdan biladi? Ularning guvohligi ularning nomi amalga yoziladi. Qiyomat kuni ular so'roqqa tortildi. Ular marhamatlik Alloh xolisa biz ularga, ya'ni farishtalarga cho'qinmaydi dedi. Bu to'g'riliq ularning bilimi, ya'ni asosi yo'q. Ular faqat jo'ylidi. Ularga biz Qur'ondan ilgari qandaqdir bir kitob bergan bo'lib, ular shu kitobga mahkam islomdi. Undaq emas. Ular haqiqatan ota-bobolarimizning bir xil diniga e'tiqod qilganligini bilamiz. Biz ularning izidan mengib hidoyat topquchidirmiz deydi. Shuningdek, sendan ilgari har qachon biror shariga ogohlantiruvchi, ya'ni payg'ambar avassaklar, uning davlatman odamlari biz haqiqatan ota-bobolarimizning bir xil diniga e'tiqod qilganligini bilamiz. Shak shubsizki, biz ularning izlaridan mangamiz deyishdi. Har payg'ambar o'z qavmiga ota-bobomlar e'tiqod qilib kelgan dinga qaraganda eng to'g'ri bir dinni keltirsam, yana ota-bobomlarga agshamsizlar dedi. Ular sizlar elib kelgan dinga ishonmaymiz deyishdi. Biz ularni jazoladik. To'g'ri yo'lni inkor qiluvchilarning oqibatining qandoq bo'lganligiga qaragan. O'z vaqtida İbrahim otasiga va qavmiga aytdi. Sizlar cho'qinayotgan butlardan men rasla ado judaman. Faqat meni yaratgan Alloh meni to'g'ri yo'lga boshlaydi. İbrahim kalima tavhidni avlodidan sherik keltirganlar iymonga qaytsin deb avlodi ichida qoldirib ketdi. Balki men bular, ya'ni Makka aholisini va bularning ota-bobolarini uzun umr va ne'matdan bahramand qildim. Toki ularda haq, ya'ni Qur'on va ro'shan payg'ambar Muhammad alayhissalom kelgicha. Ularga haq, ya'ni Qur'on kelganda ular bu sehrdir. Biz haqiqatan uni inkor qilguvchimiz deyishdi. Ular bu Qur'on nemishqa ikki shahar,
ya'ni Makka bilan Naif odamlardan bir katta odamga nozil qilinmadi deyishdi. Parvardigoringning rahmatini ular taqsim qilib beramdi. Biz ularning hayoti dunyodagi rizqini ularning orasida taqsim qildik. Ularning ba'zisini haq berib ish qilsin deb, ularning ba'zisining darajasini ba'zisidan ustun qildik. Parvardigoringning rahmati ularning to'plagan narsalari, ya'ni pul mollaridan yaxshidir. İnsanlar kuffarlarning boyasha turmushini ko'rib, kufriga qiziqib, ularga qo'shilib, hammasi kufrida bir ummat bo'lib qolmaydigan bo'lsa edi, marhamatli Allohni inkor qilgan kishilarning uylarining o'gizlarini va uning chiqadigan sho'tlarini ko'mishdan qilib beratdi. Ularning uylarining eshiklarini va taxtlarini ko'mishdan qilib beratdi. Ular taxtlarga yo'linib o'tiradi. Yuqorqilarning ba'zisini oltindan qilib beratdi. Ularning hammasi faqat dunyo tirikchiligida foydalanadigan narsalardir. Parvardigoringning huzuridagi oxirat, ya'ni jannat va uningdagi noz-ne'matlar taqvodorlarga xosdir. Kimki mehribon Allohni yod etishdan, ya'ni Qur'ondan yuz o'raydigan, biz uningga shaytonni musallat qilamiz. Shayton uni vasvasa qiladi. Shayton uningga hamisha hamroh bo'ladi. Shak shubsizki, shaytonlar ularni, ya'ni ozg'un kuffarlarni to'g'ri yo'ldan to'sadi. Ular bo'lsa o'zlarini to'g'ri yo'lda deb gumon qiladi. Kofir odam hamrohi bilan qiyomat kuni dargohimizga kelgan chog'da hamrohiga: "Kashki sen bilan mening oramda sharq bilan g'arbning orasidek orliq bo'lsa ekan. Sen nima degan yomon hamroh? Chunki sen mening baxtsizligimga sababchi bo'lding" deydi. Ularga dunyodagi chog'da zulm qilganliginglar, ya'ni shirk keltirganliginglar uchun bugun sizlarning azobda o'rtaq bo'lganliginglar sizlarga foyda bermaydi, deyildi. Ey Muhammad, sen g'azlarga anglata olamsan yo ko'rlarni to'g'ri yo'lga sola olamsan? Ya'ni kuffarlar g'azlarga, ko'rlarga o'xshaydi. Oshkora gumrohlikda bo'lgan kishini hidoyat qila olamsan. Ularni jazolashdan ilgari seni ilib ketsak, ya'ni vafot qildirsak, vafotingdan keyin ularni cho'qim jazolaymiz. Yoki biz sana hayotingda ularga va'da qilgan azobni ko'rsatamiz. Biz shubhisizki ularga, ya'ni ularga azob qilishga qodirmiz. Ey Muhammad, sana vahiy qilingan Qur'onga chin esilgin. Sen haqiqatan to'g'ri yo'ldadirsan. Qur'on sana va sening qavmingga albatta ulug' sharafdir. Sizlar kelgusida bu ne'mat ustida so'rilsizlar. Sendan burun biz avatgan payg'ambarlarimizdan so'rab boqqinki, mehribon Allohdan boshqa ibodat qilinadigan ilohlarni belgiladikmi? Payg'ambarlarning ichida Allohdan g'ayriga ibodat qilishga da'vat qilgan bormi? Biz haqiqatan Musoni, Fir'avnga va uning tabialariga uning rost payg'ambar ekanligini isbotlaydigan shalliq mo'jizlarimiz bilan avatdik. Musa Fir'avnga: "Men haqiqatan jami olamlarning Parvardigorining seni va qavmingni bir Allohga ibodat qilishga da'vat qilish uchun avatgan elchisiman" dedi. Musa ularga bizning mo'jizlarimizni elib kelganda, ular nagahon mo'jizlarni masxara qilib kuldi. Ularga bir-biridan katta mo'jizlarni ko'rsatdik. Ularni kufridan qaysin deb turli azoblar bilan jazoladik. Ular azobni ko'rganda: "Ey sehrgar, Parvardigoringga uning sana bergan duoyingni ijobat qilishdan iborat ahdi bo'yicha biz uchun duo qilsang, agar u duoying bilan bizdan azobni ko'tarsa, biz cho'qim iymon etamiz" dedi. Musaning duosi bilan ulardan azobni ko'tarib etganimizda, nagahon ular ahdini buzib kufrda ching turdi. Fir'avn o'z qavmi ichida faxrlangan holda nido qilib aytdi: "Ey qavmim, Misrning podshohligi ostimdan iqib turgan bu daryolar mening emasmi?
mening bu buyukligimni ko'rmamsizlar. Balki men ochiq gap qila olmaydigan bu arzimas odamdan, ya'ni Musa alayhissalomdan yaxshiman. Nima uchun uningga osmondan oltin bilayzuklar tashlanmadi? Yoki nimishqa uning rostligiga guvohlik berish uchun uning bilan billa farishtalar hamroh bo'lib kelmadi? Fir'avn qavmini go'llaganlikdan qavmi uningga itoat qildi. Ular haqiqatan posiq qavm edi. Ular bizni darg'azab qilganda, ularni biz eng qattiq jazolar bilan jazoladik. Ularning hammasini dengizda g'arq qildik. Ularni biz kuffarlarning azobga tegishli bo'lishida keyingilarga namuna va ibrat qildik. Qur'onda Maryamning o'g'li, ya'ni Isa alayhissalom misol keltirilsa, nagahan sening qavming xo'shallikdan so'ran silishib ketadi. Ular bizning ilohlarimiz yaxshimi yoki Isomi dedi. Ular bu misolni faqat xususan qilish uchun keltirdi. Balki ular jidalxo'r qavmdir. U, ya'ni Isa Nasarlar gumon qilgandek iloh yoki ilohning o'g'li emas. Faqat payg'ambarlik ne'matimizga erishgan bir bandadir. Uni biz Isroil avlodiga Allohning qudratini ko'rsatadigan bir dalil qildik. Agar biz xohlasak, albatta sizlarga zaminda o'rin bosar bo'ladigan farishtalarni vujudga keltirdik. U, ya'ni Isa albatta qiyomat yaqinlashganligining alomatidir. Uningga, ya'ni qiyomatga shak keltirmanglar. Ey Muhammad, ularga aytqinki, menga agishinglar. Bu mening da'vat qilganim to'g'ri yo'ldir. Sizlarni shayton to'g'ri yo'lda mengishdan to'smasin. Ya'ni shaytonning vasvasasiga aldanmanglar. Shayton sizlarga haqiqatan oshkora dushmandir. Isa ro'shan mo'jizlar bilan kelib chiqdi. Sizlarga men hikmat elib keldim. Sizlarga ixtilof qilayotgan narsanglarning, ya'ni diniy ishlarning ba'zisini bayon qilib beraman. Allohdan qo'rqinglar, menga itoat qilinglar. Allah haqiqatan mening parvardigorimdir va sizlarning parvardigoringlardir. Uningga ibodat qilinglar. Bu to'g'ri yo'ldir. Nasarlarning firqalari Isa to'g'risida o'zaro ixtilof qilishdi. Zolimlarga qattiq kun, ya'ni qiyomat kunining azobidan voy. Ular faqat qiyomatning o'zlari to'ymagan holda ushtumtut kelishini kutadi. Bu kunda do'stlar bir-biriga dushman bo'ladi. Faqat xudolik uchun do'stlashgan taqvodorlarla undaq emasdir. Ularga bandalarim, bugun sizlarga qo'rqinish yo'q, g'am qayg'umi yo'q deyildi. Ular bizning oyatlarimizga iymon etgan va musulmon bo'lganlar edi. Ularga sizlar ayollaringlar bilan billa xo'shal xo'ram holda jannatga kiringlar deyildi. Ularga oltin leganlarda taom, oltin jamlarda sharab tutildi. Jannatda ko'ngillar tortadigan, ko'zlar lazzatlanadigan narsalar bor. Sizlar jannatda mangu qolasizlar. Sizlar dunyoda qilgan yaxshi amalinglar bilan varis bo'lgan jannat ana shudir. Jannatda nurg'un turli meyvelar bor. Uningdan yeysizlar. Gunohkorlar, ya'ni kuffarlar haqiqatan do'zax azobida mangu qolg'uchilardir. Ulardan azob birdan yenikiltilmaydi. Ular do'zaxda har qanday yaxshilikdan umidsizlardir. Ularga biz zulm qilmadik, va lekin ular o'zlariga o'zlari zulm qildi. Ular, ya'ni kuffarlar, do'zaxga muakkal farishtaga: "Ey Malik, Parvardigoring bizga o'lim hukm qilsin" deb o'ylaydi. Malik: "Sizlar azobda cho'qim qolasizlar" deydi. Biz sizlarga haqiqatan haq dinni keltirdik. Va lekin sizlarning ko'pchiliginglar haq dinni yomon ko'rguchilardir. Ular Muhammad alayhissalomga suiqasd qilishda bir ishni qaror qilgan bo'lsa, biz Muhammad alayhissalomga yordam berishda bir ishni qaror qilamiz. Ular gumon qilamdiki, biz ularning sirlarini va pichirlashganlarini anglamaymiz.
Hargiz undaq emas. Uni anglab turimiz. Bizning elchilarimiz, ya'ni farishtalarimiz ularning oldida ularning amallarini yezib turadi. Agar mehribon Allohning bolasi bo'lgan bo'lsa, men u bolaga ibodat qilguvchilarning avvali bo'latdim degan. Osmonlarning va zaminning parvardigori, arishning parvardigori ularning so'zlaridan pokdir. Ularni, ya'ni Makka kuffarlarini gumrohliklarida va nodonliklarida qo'yib bergan. Ular va'da qilingan kuniga muloqot bo'lganga qadar botillariga cho'msin va dunyosi bilan o'ynasin. Alloh osmondami ilohdir, zamindami ilohdir. Alloh hikmat bilan ish qilguvchidir. Hammani bilguchidir. Osmonlarning, zaminning va ularning orasidagi narsalarning podshohligi ilkida bo'lgan zot kattadir. Qiyomatning bo'ladigan vaqti to'g'risidagi bilim haqiqatan yolg'iz Allohning dargohidadir. Sizlar Allohning dargohiga qaytirilisizlar. Ularning Allohni qo'yib cho'qingan narsalari shafaat qilmaydi. Faqat haq bilan guvohlik bergan, ya'ni la ilaha illalloh degan tili bilan aytganni dili bilan haqiqiy bilganlar buningdan mustasno. Agar sen ularni kim xalq etganliklarini so'rasang, ular cho'qim Alloh deydi. Ular qandaqmi Allohga ibodat qilishdan butlarga ibodat qilishga burilib ketadi. Alloh taolo Muhammad alayhissalomning: "Ey Parvardigorim, bular haqiqatan iymon etmaydigan qavmidir" degan so'zni biladi. Sen ulardan yuz o'rgin, salom degin, ya'ni ularga badduomu qilmag'in, dinga da'vatmu qilmag'in. Ular kelgusida kufrining oqibatini biladi. Sura Duxan Makkada nozil bo'lgan 59 oyat. Nihoyat shafqatlik va mehribon Allohning ismi bilan boshlayman. Bismillahirrahmanirrahim. Hamim. Ro'shan Qur'on bilan qasam qilaman. Biz Qur'onni haqiqatan muborak kechada, ya'ni Shafi qadri kechasida nozil qildik. Biz haqiqatan insonlarni Qur'on bilan ogohlantiruvchi bo'ldik. U kechada har bir hikmatlik, ya'ni hikmatning taqozosi bo'yicha qilingan ish, ya'ni bandalarning rizqi, ajali va boshqa ahvoli ayriladi. Shu kecha taqdir qilingan ishlarning hammasi bizning dargohimizdan bo'lgan ishdir. Biz haqiqatan insonlarga payg'ambarlarni avatguchi bo'ldik. Shu Parvardigoringning rahmatindir. U haqiqatan bandalarning so'zlarini anglab turg'uchidir. Ahvolini bilib turg'uchidir. Agar sizlar haqiqiy ishonguchi bo'lsanglar, u osmonlarning, zaminning va ularning orasidagi narsalarning Parvardigoridir. Uningdan boshqa hech iloh yo'qdir. U o'likni tirildira oladi, tirikning jinni olalaydi. U sizlarning Parvardigoringlardir. Ilgirki ota-buvanglarning Parvardigoridir. Undaq emas. Ya'ni ular haqiqiy ishonguchi emas, balki ular qiyomatdan shakda bo'lib, haqni istehzo qilib o'ynaydi. Ey Muhammad, sen osmon hamma odam ochiq ko'radigan tutunni keltiradigan kunda ularga bo'ladigan azobni kutgin. U tutun kishilarni o'rib oladi. Bu qattiq azobdir. Ular Parvardigorimiz bizdan azobni ko'tarib o'tgan. Biz haqiqatan iymon keltiruvchidirmiz deydi. Azob ko'tarilib ketganda ular qandoq ibrat olsin? Halbuki ularga ro'shan payg'ambar keldi. Shundaq turuqliq ular iymon etmadi. Ondan ular uningdan yuz o'rdi va u o'gitilgan, ya'ni Qur'onni kishilardan o'rgangandir, majnundir dedi. Biz haqiqatan azobni sizlardan ozgina vaqt ko'tarib etamiz. Ondan sizlar haqiqatan ilgirki kofirlik oltinlarga qaytib olasizlar. Ularni qattiq tutgan kunimizda cho'qim jazolaymiz. Ulardan ilgari biz haqiqatan Fir'avnning qavmini sinadik. Ularga esil bir payg'ambar keldi. Musa ularga aytdi: "Manga Allohning bandalarini, ya'ni Bani Isroilni topshirib beringlar.
men sizlarga haqiqatan ishonchlik payg'ambar. Allohga takabbürlik qilmanglar. Men sizlarga haqiqatan ro'shan mo'jiza bilan keldim. Men haqiqatan mening Parvardigorim va sizlarning Parvardigoringlarga sig'inib, sizlarning meni o'ldirishinglardan panoh tilayman. Agar menga iymon keltirmasanglar, meni o'z holimga qo'yib etinglar. Musa Parvardigorga bular gunohkor qavmidir deb duo qildi. Alloh aytdi: mening bandlarimni kechada elib chiqib ketgin. Sizlar haqiqatan qo'g'ilmisizlar. Dengizni tep-tinish, ya'ni sen o'tib bo'lgandan keyin quruq holda bo'yincha qo'ygin. Ular haqiqatan g'arq qilmoqchi qo'shindir. Ular g'arq bo'lib nurg'un bog'larni, buloqlarni, ziroatlarni, chiroyli joylarni qoldirdi. Ular bahramon bo'layotgan ne'matlarni qoldirdi. Shunda qilib ularni boshqalarga, ya'ni Bani Isroilga miros qilib berdi. Ularga osmonmi, zaminmi yig'lamadi. Ularga muhlatmi berilmadi. Shak shubsizki, biz Isroil avlodini xor qilguvchi azobdan, Fir'avn azobidan qutqizdik. Fir'avn haqiqatan mutakabbir edi. Haddidan oshqushlardan edi. Ularni, ya'ni ularning ayni zamonda mushundaq sharafga loyiq ekanligini bilib turib, o'z zamonidagi jon ahlidan ortiq qildik. Ularga, ya'ni tafakkur qilguvchilarga ro'shan sinoqbar nurg'un mo'jizalarni ato qildik. Bular, ya'ni Quraysh kuffarlari cho'qim aytadi. Faqat birli qitim o'limiz, qayta tirilmaymiz. Agar oxirat bor degan so'zinglarda rostchil bo'lsanglar, bizning ota-o'g'illarimizni tirildirib akilib beqinglar. Ular, ya'ni mushriklar kuchlikmi yoki tubba qavmmi? Ulardan ilgari o'tgan nurg'un qavmlarni halok qildik. Chunki ular gunohkor edi. Osmonlarni, zaminni va ularning orasidagi narsalarni o'ynab, ya'ni bekorga yaratganimiz yo'q. Ularni biz faqat haq yaratdik. Lekin insonlarning to'lisi buni bilmaydi. Botil bilan haqni ayiradigan kun, ya'ni qiyomat kuni, insonlarning hammasining hisobi uchun tayinlangan vaqtdir. U kunda do'st do'stga hech narsaga asqatmaydi. Ular yordamga erisholmaydi. Faqat Alloh rahmat qilgan kishi buningdan mustasno. Alloh haqiqatan g'olibdir, nihoyatda mehribondir. Zaqqum daraqi haqiqatan gunohkorlarning tomoqidir. U ertilgan misdek qiziqdir. U qo'rsaqlarda qaynoq suvda qaynaydi. Do'zaxda muakkal farishtalarga uni tutib so'rab, do'zaxning o'tirisiga ilib beringlar. Ondan uning beshiga qaynoq suv qo'yib azoblanglar deyildi. Uningga xarlash va masxar qilish yuzidan bu azobni tedig'in. Sen haqiqatan izzatlik ulug' zot eding. Bu azob haqiqatan hayot vaqtinglarda sizlar shaklangan narsadir deyildi. Taqvodorlar haqiqatan bexatar joyda bo'ladi. Bog'larda, buloqlarning orasida bo'ladi. Ular qilin, yo'qqa yepak kiyimlarni kiyib, bir-biriga qarab o'ltirishadi. Ularni turli hurmatlar bilan mushundaq ikrom qildik. Shahlo ko'zlik hurlarni ularga jup qilamiz. Ular jannatda mayda ig'irlashish va kasalliklardan amin bo'lgan holda xizmatchilardan hamma mevalarni keltirishni talab qiladi. Ular ilgirki, ya'ni dunyodagi o'limdan boshqa jannatda hech qanday o'limni tetimaydi. Alloh ularni do'zax azobidan saqlaydi. Bu Parvardigoringning marhamatidandir. Bu zo'r muvaffaqiyatdir. Ularning vaz nasihat elish uchun Qur'onni sening tiling bilan osonlashtirib berdik. Ey Muhammad, ularga tushadigan azobni kutgin. Shubhisizki, ular sening g'olib bo'lishingni kutguchidir. Sura Jasiya, Makkada nozil bo'lgan 37 oyat. Nəhayət şəfqətli və mehribon Allah'ın ismi bilan boshlayman. Ha, mim. Bu kitob g'olib, hikmat bilan ish qilguvchi Allah tarafidan nozil qilingandir. Osmonlarda va zaminda
müminler üçün Allah'ın qudretini ko'rsatadigan haqiqatan nurg'un dalillar bor. Sizlarning yaratılışinglarda va Allah ziminda tarqitib etgan jonivorlarda Allah'ın qudratiga jazman ishonadigan qavm uchun nurg'un dalillar bor. Kecha bilan kunduzning navbatlashib turishida Allah'ın bulutdan ko'kdan yomg'ir yog'dirib, uning bilan rizqlantirib o'lgan ziminni tirildirishida va shamollarning yuzinishini o'zgartib turishida tushunadigan qavm uchun Allah'ın birligini ko'rsatadigan nurg'un dalillar bor. Ana shular Allah'ın oyatlaridir. Ey Muhammad, uni sana haqliq bilan tilovat qilib beramiz. Ular, ya'ni Makka kuffarlari Allah'ni va uning oyatlarini qo'yib, qaysi so'zga ishindi? Har bir gunohkor yolg'onchiga voy. U Allah'ning oyatlarining o'ziga o'qib berilayotganligini anglab turdi. Ondan takabburlik qilgan holda go'yo uni anglamagandek kufrida ching turdi. Gumrohlikda texmu asbaylaydi. Uningga qattiq azob bilan xush xabar bergin. U bizning oyatlarimizdan biror narsani bilgan chaqda, ya'ni uningga Qur'on oyatlari yetgan chaqda uni masxar qiladigan narsa qilib oladi. Ana shular har qilg'uchi azobga duchor bo'ladi. Ularni oldida jahannam kutib turadi. Ularning erishgan narsalari, ya'ni dunyoda topgan mollari va bolalari va Allohni qo'yib do'st tutgan narsalari, ya'ni butlari ularga hech narsaga asqatmaydi. Ular cho'ng azobga duchor bo'ladi. Bu Qur'on uningga ishongan va uningga ergashgan kishiga komil hidoyatdir. Parvardigorning oyatlarini inkor qilganlar eng qattiq azobga duchor bo'ladi. Allah'ның әмірі білән деңізда кемелердің yürüşü үшін, sizlərning Allah'ның fəzlidən tələb qılışыңlar üçün, yəni ticaret qılışыңlar, beliq tutuşыңlar, dengiz astıdan üncü məhvaiyetlərini sözü bilişіңlar üçün və Allah'a şükür qılışыңlar üçün Allah sizlərə dengizni boysundurub berdi. Allah asmanlardaki və zimindeki nərslərinin həmmisini kamali fəzlidən sizlərə boysundurib berdi. Buningda haqiqatan qudrati ilahiyni tafakkur qiladigan qavm uchun Allah'ның qudrati va birligini ko'rsatadigan ro'shan dalillar bor. Mo'minlarga aytganki, Allah har qavmining qilmishlariga yarasha jazo beradiganligi uchun ular Allah'ның kunlarini umid qilmaydiganlarni, ya'ni Allah'ның azobidan qo'rqmaydigan kuffarlarning yetkazgan arsiyatlarini kechirsin. Kimki dunyoda yaxshi ish qilsa, u o'zining foydasi uchun qiladi. Kimki yomon ish qilsa, u o'zining ziyni uchun qiladi. Ondan keyin Parvardigoringlarning dargohiga qaytarilasizlar. Allah yaxshilikqa mukofot, yomonlikqa jazo beradi. Shak shubhasizki, biz Isroil avlodiga kitobni, ya'ni Tavratni, hikmatni va payg'ambarlikni ato qildik. Ularga pok narsalarni rizq qilib berdik. Ularni zamondagi jahon ahlidan ustun qildik. Ularga din ishida ro'shan dalillarni berdik. Faqat ularga ilm, ya'ni dinning rostligiga qat'iy dalillar kelgandan keyinla ondan ular o'zaro hasad qilishib, ixtilof qilishdi. Parvardigoring haqiqatan qiyomat kuni ular ixtilof qilishgan ishlar ustida hukm chiqardi. Ondan seni biz, ey Muhammad, din ishida ro'shan bir yo'lda qildik. Shu yo'lga ergashgin. Bilmaydiganlar, ya'ni mushriklarning nafsi xohishlariga ergashmagin. Shubhasizki, ularning gumrohligiga moslashadigan bo'lsang, ular sendan Allah'ның azobidan hech narsani dafi qilolmaydi. Shubhasizki, dunyoda zolimlarning ba'zisiga do'stdir. Allah taqvodorlarning do'stidir. Bu Qur'on insonlar uchun ro'shan poklardir, hidoyatdir. O'lgandan keyin tirilishga jazman ishongan qavm uchun rahmatdir.
yomon ishlarni qilganlar, ya'ni gunohkor kuffarlar o'zlarini iymon etgan va yaxshi amallarni qilganlardek qilishimizni, hayotlikda, mamotlikda ular bilan o'xshash qilishimizni o'ylamdi. Ya'ni ularni o'xshash qilishimiz mumkin emas. Ularning chiqargan hukmi nima degan yomon? Allah osmonlarni va zaminni haqliq bilan yaratdi. Har insonning qilmishiga yarasha jazo yoki mukofot berildi. Ularga zulm qilinmaydi. Ey Muhammad, menga nafsi xohishni iloh qilib olgan, Allah ozdirgan, haqni bilib turgan, Allah quluqini va qalbini pechatlayotgan va ko'zini pardalagan odamni aytib bergin. Allah ozdirgandan keyin uni kim hidoyat qila oladi? Sizlar bulardan vaz nasihat olmamsizlar. Ular, ya'ni qiyomatni inkor qilguvchilar. Hayot degan faqat dunyodagi hayotimizdir. O'limiz va tirilimiz, ya'ni tug'ilimiz faqat zamonning o'tishi bilan yo'q bo'lamiz deydi. Ular bu xususda hech qanday ma'lumotga ega emas. Ular faqat gumon bilan so'zlaydi. Ularga bizning oyatlarimiz ochiq o'qib berilsa, ularning fakti faqat agar rostchil bo'lsanglar, ota-bobolarimizni keltirib beqinglar, ya'ni tirildiringlar deyishdan iborat bo'ldi. Ey Muhammad, ularga aytqinki, Allah sizlarni tirildira oladi. Ondan ajlinglar bitganda vafot qildira oladi. Ondan shak shubhasiz qiyomat kunida sizlarni yig'adi. Lekin kishilarning to'lisi Allohning qudratini bilmay, qayta tirilishni inkor qildi. Osmonlar bilan zaminning podshohligi Allohga xosdir. Qiyomat qoyim bo'lgan kunda kofirlar ziyon tortadi. Har ummatni qo'rqinishning qattiqligidan sizlangan holda ko'rsan. Har ummat o'zining nom amaliga chaqirildi. Ularga bugun qilmishinglarga yarasha mukofotga erishsizlar yoki jazo uchraysizlar deyildi. Bu bizning kitobimiz, ya'ni nom amal sizlarga haq bilan so'zlaydi. Biz qilmishinglarni yozdirib turgan edik, ya'ni farishtalarni amallaringlarni yezib turishga buyurdik. Iymon etgan va yaxshi ishlarni qilganlarga kelsak, Parvardigori ularni o'zining rahmeti doirasiga kirgizadi. Bu ro'shan murodga yetishdir. Kofirlarga kelsak, ularni ayblash yuzidan ularga mening oyatlarim sizlarga o'qib berilmadimi? Sizlar cho'ngchilik qilib, uningga iymon etishdan bosh tortdinglar. Sizlar gunohga cho'mgan qavm edinglar deyildi. Sizlarga Allohning va'dasi haqiqatan haqdir. Qiyomatda, ya'ni qiyomatning bo'lishida hech shak yo'qdir deyilsa, sizlar haddidan ziyoda sarkashlikinglardan qiyomatning nima ekanligini bilmaymiz. Faqat uni bo'lishi mumkin deb gumon qilamiz. Uningga biz haqiqiy ishonmaymiz dedinglar. Oxiratda ularning qilgan yomon ishlari oshkor bo'ladi. Ular dunyodagi chaqlarida masxar qilgan azob ularni o'rib oladi. Ularga deyildi: sizlarning mushu kundagi muloqotni unutganliginglarga o'xshash, bugun sizlarni unutmaymiz. Ya'ni sizlarni azobga tashlab qo'yib, unutib qolgandek muomala qilamiz. Sizlarning joyinglar do'zax bo'ladi. Sizlarga sizlarning azobdan qutqizadigan hech qanday yordamchimi bo'lmaydi. Bu shuning uchunki sizlar Allohning oyatlarini masxar qiladigan narsa qilib oldinglar va sizlarni dunyo tirikchiligi oldidi. Bugun ular do'zaxdan chiqarilmaydi. Ulardan tavba qilish va ibodat qilish bilan Allohni rozi qilishmi talab qilinmaydi. Jami hamd sana osmonlarning Parvardigori, zaminning Parvardigori, olamlarning Parvardigori Allohga xosdir. Osmonlardagi va zamindagi ulug'liq Allohga xosdir. Allah g'olibdir, hikmat bilan ish qilg'uchidir. Kitob o'qish munbiri avlodlar turbeti hozirladi. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.